bir yomon odam uchrab qolib, yomonlik qilishni boshlasa sabr qilish. U bilan janjallashib, urush qilib, orada jamiyatda bir palonchi urushdi degan gaplar tarqamas. U o'zi yomon. Nasihatni ham qabul qilmaydi, boshqani ham qilmaydi, yomonlik qiladi. Demak, yomonni sabr qilib yaxshilik bilan qaytarish. Idfa' billati hiya ahsan as-sayyi'a. Yomonni yaxshi bo'lgan narsa bilan qaytar. Va yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata deydi Qur'onda. Mo'minlarning sifati shuki, yomonlikni yaxshilik bilan qaytaradilar. Rasul akram alayhisolatu vassalomning huzurlariga bir odam kirish uchun izn so'radi. Bu zot izn beringlar, bu qanday ham yomon odam dedilar. Bu qabilasini qanday ham yomon odami dedilar. Oldilariga kiruvdi, yumshoq gapirdilar. Muomalani go'zal qildilar. Gapni tugatib chiqarib yubordilar. Oysha onamiz hayron qoldilar. Allohning rasuli bu odamning izn so'raganda aytgan gapingizni aytdingiz. Oldingizga kirsa shirin gapirdingiz. Degan edilar, ya Oysha, odamlarning yomoni boshqalar uning yomonligidan qutulish uchun yaxshi gapiradigan odamdir dedilar. Ana, yomon odam biladilar, aytib ham qo'ydilar, boshqalarga eshittirib ham qo'ydilar, lekin kirganda yaxshi gapirdilar. U yomon bilan teng bo'ladi, gap ko'payadi. Bu odamni ham o'ziga ozor yetadi, boshqa bo'ladi, har xil holatlar bo'ladi. Mana shu maqomlarni ham biz yaxshi bilishimiz, bu ham mo'min musulmonlarni bizni zimmamizdagi haqqimiz ekanligini anglab yetishimiz, juda yaxshi bir saviyada ish tutishimiz kerak bo'ladi. Mo'min musulmonlarni bir-birlaridagi buyuk haqlaridan yana biri arazlashib qolganlarni yarashtirish. Buni islohu zotil bayn deyiladi. Ikki urushib qolgan tarafni yarashtirib qo'yish. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'oni Karimda aytadi: Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin baynan nas. Wa man fa'ala dhalika ibtigha'a ridwanillahi fasawfa nu'tihi ajran 'aziman. Odamlarni o'zaro bir-biri bilan pichirlashib, o'qilib, bu qilib gaplashishning ko'pida yaxshilik yo'q. Har xil g'iybat-sivatlar bo'ladi. Lekin shu gaplarning ichida agar kim sadaqaga buyurayotgan bo'lsa, amri ma'ruf qilayotgan bo'lsa, yoki odamlarni orasini isloh qilish gapini gapirayotgan bo'lsa, shunisi yaxshi xolos. Kim shu ishni Allohning roziligini tilagan holda qilsa, biz unga albatta ulug' ajrni beramiz deydi Alloh taolo. Demak, bu Qur'onda kelgan gap. Qur'onda urushib qolgan mo'min musulmonlarni bir-biri bilan yarashtirish ulug' ish ekanligi, orqasidan ulug' ajr kelishi borligini aytilgan ekan. Ana shuning uchun mo'min musulmonlar bunga qattiq amal qilishlari kerak. Rasul akram alayhisolatu vassalom o'zlari bir qabilada urush chiqqanini eshitganlarida namozni tezlab o'qib, namozdan keyin yurib borib, Madinaning bir burchagiga yetib, urushganlarni yarashtirib qo'yib qaytganlar. Boshqalarni, mo'minlarni ham hammasini siymosi shu. Sahobalar aytadi, bir sahobiya ayol aytadilar, men Rasul akram alayhisolatu vassalomning odamlar yolg'on deydigan narsalardan birortasiga ruxsat berganlarini ko'rmaganman. Illa urushib qolganlarni yarashtirish uchun yolg'on gapirsa mayli deganlar. Unisiga borib bir gapni gapiradi, bunisiga borib bir gapni gapiradi, gapi yolg'on. Lekin ikkovini bir-biriga maqtab yolg'ondan yarashtirmoqchi. Shunga ruxsat. Urushda dushmanni aldash uchun yolg'on gapirsa ruxsat. Er-xotinning orasini tuzatish uchun bir-biriga nima qilishi, 3 joyda ruxsat. Shundan bittasi va avvalgisi, demak, urushib qolgan odamlarni yarashtirish uchun yaxshi niyat bilan yolg'on gapirsa ruxsat. Yolg'on gapirsa gapirsin, lekin ikkita urushib qolgan musulmonni yarashtirsin.
Rasuli akram alayhissalatu vassalom hadislarida aytadilarki, eng ulug' ishlardan biri ikki kishini orasini, urushib qolganlarning orasini yarashtirishdir. Ammo ifsatu zatil bayn al-haliqa. Odamlarning orasini buzish bu ustara. U sochni qiradi demayman deydilar, dinni qiradi deydilar. Odamlarning orasini buzish demak egasini dindan chiqaradigan darajaga olib borib qo'yadigan katta gunoh ekan. Musulmonlar doim jamiyat odamlarda bo'ladi, orasi buzilib qolgan odamni tuzatishni harakatida bo'lishlari kerak. Shunda o'sha musulmonlarning o'zlaridagi haqqini ado etgan bo'ladi, nihoyatda yaxshi bir ishlarni qilgan bo'ladi. Mana hozir aytib o'tirgan gaplarimiz ham hammasi koni foyda narsalar. Boshqalarda yo'q narsalar. Boshqalar 1000 yil izlasa ham buni topisholmaydi. Lekin bizniki 1,5 yildan beri bor. Kitoblarimizda turibdi. Hamma yoqda yozilgan, chizilgan, aytilgan, amal qilinyapti. Mana hozir endi alhamdulillah tartibli ravishda ilmiy asosda yana tushunib boryapmiz. Demak, mana shularga amal qilishimiz o'zimiz uchun, oilamiz uchun, qavmi qarindosh uchun, mahalla, ko'y, vatan, el, yurt, butun dunyo uchun yaxshilik. Shuning uchun islom yaxshilik dini deyiladi. Chunki hamma yo'g'i yaxshilik. Yomonlik umuman mutlaqo yot bizning dinimizga.